assalomu alaykum aziz muxlis lukashenko putin bilan barcha masalalarga nuqta qo'yganini aytdi belarus prezidenti aleksandr lukashenko kecha 26 dekabr kuni kechqurun Rossiya hamkasbi vladimir putin bilan ko'p masalalarga nihoyat kelishib olingani ular ikki davlat hukumatlari tomonidan yakunlanishini aytdi kecha nihoyat ko'p masalalar kelishib olindi hukumatlar ularni yakunlaydi ularning bizga hozircha savollari bo'lishi mumkin emas ular so'raganlarning hammasini hal qildik shuning uchun sizga rahmat aytaman deydi belarus prezidenti bugun yigirma yettinchi dekabr kuni bo'lib o'tgan uchrashuvda uning so'zlariga ko'ra prezidentlar minskdan boshlagan muloqotlarni tugatganlar sizga vladimir vladimirovich va moskva uchun kosmonavtlar uchun markaz uchun rahmat men u yerga borib ko'rdim xo'sh agar kimdir to'g'ri aytdingiz biz faqat choy ichamiz deb o'ylasa shuni aytishim kerakki kecha nafaqat choyxonada balki kechki payt uyga ketayotib ko'p masalalarni muhokama qildik va ba'zida ba'zi davlatlar uchun yillar kerak bo'ladi tunning o'zida ko'p masalalarga nuqta qo'ydik deydi lukashenko uning so'zlariga ko'ra ikki ming yigirma yilning rus tili yili sifatida nishonlanishi o'rinli va ahamiyatli shuning uchun u sankt peterburg unga ajoyib taassurot qoldirganini qo'shimcha qildi